alaykum valaykum assalomu v rahma barokatuh ovozlik tsjo'natibdilar aytadilar tushlarida orqa safda jamoat bo'lib namoz o'qiyapti ekanlar imom beshinchi rakatga turib ketibdi atayotga o'tirmasdan kimdir imomga tanbeh bergan shunda noib o'qrayib qarabdi keyin imom shunga qaramasdan tanbehni olmasdan beshinchi rakatga turib davom ettirib ketgan e, bu kishilar imomga qo'shilib beshinchi rakatni o'qib tugatgan kimlardir bo'lsa o'zicha imomga ergashmasdan to'rtinchi rakatda o'tirib o'zicha namozini tugatgan buni ta'biri nima deyaptilar buni ta'biri mazhabda ixtilof qilishi jamoatdagilar o'shanda insonlar ikkiga bo'linishi siz hozir qaysi tomondalingiz va kimlardir boshqa mazhab tomondaligi shundan bir biriga o'qrayishlar paydo bo'lishligiga ishora o'zi shundoq bo'lyapti ham bo'ladi ham har doim masjidlarda masalan o'zi hozir o'ngimizda shunaqa bo'lsa nima qilish kerak bir inson tay o'tirmasdan turib ketsa beshinchi rakatga ba'zi ulamolar aytadiki shu zahoti qaytib o'tirish kerak deydi ba'zi ulamolar aytadiki yo'q endi bu turib bo'ldi qaytmaydi endi u bir rakat qo'shib qo'yish kerak ikki rakat qiladi shunda keyin oxirida s qiladi deydi mazhablarda har xil ixtilof bor shuning uchun ko'pincha o'zi hayotda ham bir imom shunaqa qo'l bolib o'tirmasdan beshinchi rakatga turib ketsa kimlardir tasbeh aytib yotadi o'tir deb imom bo'lsa boshqa mazhabda bo'ladi o'tirmaydi shu bilan keyin ko'p bir biriga o'qreyishlar sodir bo'ladi hozir tushizda ko'rgan narsa aynan bu hodisaga emas umuman olganda mazhabni deb bir biriga o'qrayishlar imom bilan ma'mumlar o'rtasida ya'ni ana shunga dalolat qilyapti kimdir keyin imomga ergashadi ha imom shunday qilyapti bu ham bitta mazhabda bor deydi shu to'g'ri narsa aslida modam bir mazhabda bor narsani qilyaptimi imom imomga ergashish kerak chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar imom unga ergashilish uchun imom qilingan deganlar ruku qilsa ruku qilinglar sajda qilsa sajda qilinglar hatto o'tirib namoz o'qisa imom sizlar ham o'tirib namoz o'qinglar deganlar shu darajada imomga ergashish kerak modomiki bir aniq harom narsani qilmayaptimi mazhabda bor bir ishni qilyaptimi imomga ergashish kerak siz tushinizda hozir to'g'ri qilgansiz o'sha imom nima qilsa o'shani qilib endi kimlardir bo'lsa o'zboshimchalik qiladi shunaqa paytda o'zini mazhabini o'qtiraman deydi imomga ixtido qilmaydi yoki keyin chiqib qiladi mana shunaqa o'zicha alohida o'qib hammani oldida ana u noyib o'qilayotgani ularga o'sha bu ixtilofga dalil bu narsa inson unaqa narsani qilsa ham uni hech kimga ko'rsatmasdan qilish kerak o'zini uyiga borib o'zi alohida o'qib olish kerak yana qaytadan masjidda o'qishi unaqa narsa to'g'ri bo'lmaydi masalan kimlardir imom qilmadi deb omin demadi deb malomat qilib yotadi shunga o'xshagan mazhablarda ixtiloflik narsalar borku ana yani shu narsalar deb keyin bir biriga o'qiaishlar paydo bo'ladi agar shu namoz o'qib yurgan masjidlarigizda shunaqa narsalarni ko'rgan bo'lsangiz shu mana shu narsa tushingizga kirgan bo'ladi sizga tegishli narsa bu yerda siz o'sha imom o'qigandek o'qiisi kerak deganlar imomlar yaxshi namoz o'qib berishsa o'ziga ham sizlarga ham foyda yomon namoz o'qib berishsa foydasi sizlarga zarari o'zlariga deganlar rasululloh iuchun mana shu tarzda qido qilishingizga targ'ib bo'l ollohu alam